Kompyuter ve telefon nurlariga qarshi SP-fon açkilarimiz yana sotuvdi. Bu açkiyimizda yosh bolalarga ham kattalarga ham to'g'ri keladi. Bizda har xil razmerlardan bor. Bilasizlar, kompyuter, planshet yoki telefondan uzoq vaqt foydalanganda ko'z charchab ketadi. Mana shu vaziyatda bu açkiyimiz sizlarning ko'zingizni nurlardan himoya qiladi. Endi sizlarga açkiyimizni yana bir marta test qilib ko'rsatib beramiz. Karokpastdan o'zini test qilish uchun mo'ljallangan maxsus qog'oz va fiolet fonar chiqadi. Fonar qog'ozga tushiramiz mana. Siyoh rang ko'rinishi kelib qoladi. Nozil ko'rishingiz mumkin. Endi fonar qog'ozga achki orqali tushiramiz. Bu tarafiga qog'ozni qo'yamiz va bu tarafdan fonarni tushiramiz. Qani? Qog'ozimiz fioletli bo'lib qolarmikan yoki yo'qmi? Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Qog'ozimiz oppoq turibdi. Yana tushiramiz. Mana achkidan umuman nur o'tayotgani yo'q. Endi o'zini tushiramiz mana. Ko'rasizlar? Siyoh rang ko'rinishi kelib qoldi. İnternette SP-fon açkimizdan rasa ko'p fake variantlari sotilyapti. Endi sizlarga original açki bilan fake açkini qanaqa ajratib olishni 3 xil yo'lini ko'rsatib o'taman. Birinchi farqi SP-fon açkimizning korobkasida va açkimizning yon tarafida SP-fon emblemasi bo'ladi. İkinci farqi har bir açkining korobkasidan test qilish uchun o'zining fioletli fonari va maxsus qog'ozi chiqadi. Uchinchisi bo'lsa bu açkini faqatgina SP-fondan xarid qilishingiz kerak, chunki bu açkini faqat biz olib kelamiz.